Dostlar, sizlarga Gentra ko'rsatyapman, bitta ko'rib qo'ylar aka, saka diskalari bilan. Tonirovkaga ruxsati bormi aka? Bor. Tonirovkaga ruxsatlari bor. 2022 ga 23 ukam demoqda avtomashina. Kraska toza deyapti. Aka, 34 ming yurganingiz aka buni. 39 ming yurgan ekan, 16 razmerda charamxu balonlari, diskalarini ko'ryapsizlar do'stlarim. Oldi tomonlarini ham ukam deganlarga. Hozir sizlarga motorlarini ham ko'rsataman aka. 4-chi pokoleniya propan. Propan gazi bor ekan, 4-chi pokoleniya. Erdi mashinasi bu aka? Asakani. Asakani mashinasi. Texnik holati endi zo'rdir, xudo xolasi. Zakuni orqada sambo pullariga. Dominant, dominant do'stlar pullari bor, tonirovka qilingan, polni aytilgandek. Malibu rul do'stlar ko'rib turganlardek, sidinlarni ham ko'ringlar, kardinal. Assalomu alaykum do'stlar. Barcha turdagi mahsulotlarimizga chegirma e'lon qildim. Soch soqol chiqaradigan mahsulotlar qanday mahsulot bo'ladi deydi-da. Biz ularga mana bunaqa minoksid mahsulotlarni tavsiya etamiz. Bir oy davomida 7 kg'dan 10 kg'cha vis olishga yordam beradigan mahsulotimiz Samyol mahsulotimiz bo'ladi. Hindiston davlatida ishlab chiqarilgan pigmento mahsulotlarni tavsiya etamiz. Og'dog'dan 100% gacha xalos bo'lishingiz mumkin. Sport ozuqalari muskul va mushak chiqarishga vis olishga yordam beradi. Bizda mana bunaqa ozdiruvchi mahsulotlarimiz. Kecha qurtin davolashga mana bunaqa Misr davlati ishlab chiqarilgan erkaklarda jinsiy aloqa vaqtini cho'zib beradigan tabletkalar. Sof savdo internet markazidan do'konlarga tashrif buyuring. Moskvada metro avtozavodga, Sankt-Peterburgda seminar qulash. Tez pochta orqali ham yetkazib beradi. Final chixol. Polni mashina holati ko'rinishlari. Behijolat ukam demoqda. Hozir orqa tomonlarini ham ko'rsataman. Sambufillari bor deyapti akamizni. Qiziqqanlar akalar telefon qilib aloqaga chiqib ketaverasiz. O'zimiz Asakadan ekan. Choklari mana. Ana akalarim, shuncha sizlarga joy. Bo'laveradi. Necha pul deyapsiz aka buni? 13,500 kami bor. 22 ga 23 dedingizmi buni? Variantchi variant. Barter bank yo'llarichi. Muqaddas Ramazon oyi uchun tayyorlangan ajoyib sovg'alarimiz o'z egalariga yetkazib berish harakatini boshladik. Musofir farzandlaringizdan otajon, onajon deb Qashqadaryodan bir klientimiz buyurtma berdi. Qur'on kitoblari ham arabcha, ham o'zbekchaga tarjima qilingan. Ramazon oyida ro'zasini ochish uchun obi zamzam suvlari, mushk ambarlari, asosiysi pastki qismida yumshoqqina bo'lgan joy namozlari. Ramazon munosabati bilan o'z yaqinlaringiz hamda oila a'zolaringizni xursand qilishni xohlasangiz bizga murojaat qiling. Inshaalloh uy manzilingizgacha bepul yetkazib berish xizmatini taklif qilamiz. Ha, pul topar Hyundai Porter kiya bo'ngolar bo'lsa, ukam barter yo'llarini gaplashamiz demoqdi. Bozor qancha qilyapti? Bozorlar ham turibdi. Nomeringiz? Makan 94lik. Aha. 560 7515. Bo'ldi aka. Bozoringiz bersin. Do'stlar, murojaat qilib olib ketaverasiz. Necha aka buni yili? 22. Aveo Nexia 3 2022 do'stlarim. Pozitsiya 2 ekan. Tozami bu? 17 ming yurgan toza. Qayerda mashinasi bu? Izbosgan do'stlar. Benzindir-a? Bormi gaz? Gazlari bor ekan do'stlar, motorlarimizni ko'rib turibsizlar holatini. Yo'q aka, bu YouTube'da chiqadi. Kirib turasizmi? Mahmudjon desiz chiqadi. Balonlari do'stlar mana, ko'rib turibsizlar holatini. Orqaga tonirovka qilingan. Salon qismlari ukam deganlarga salon qismlari, ichki salon ko'rinishlari, orqa tomon patologlar mana bemalol do'stlar telefon qilasizlar. Yaxshi, kelishilgan holatda gaplashamiz ukam demoqda. Otomonlarni ham ko'rinar holatlari. Endi texnik holatini so'ramay qo'yayashib. Xudolasa yangi mashina. Nech pul bu? 11,200. Variant qach? Yo'q. Bozor nech pul qildi? 10,5. 10,5 bozor qildi do'stlar. 11,200 narx aytyapti. Nomeringiz? 99. 767 00.20. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Kraska qanaqa? Kirilo'da do'stlar, kapotda kraska bor. Yurgani chaki? 131 ming yurgan do'stlar, charamxo balonlar bilan sizlarga Gentra. Tortib qo'ying chaka oldini. Qayerda mashinasi bu? Marhamatli mashinasi ekan do'stlar, Gentraga qiziqqanlarga. 4-chi pokoleniya do'stlar, metanlari bor. Aka, motor hadavoylari yaxshimi? Yaxshi. Kamchilik yo'q-a mashinada? O'z nomingizda? Egalaridan do'stlar, o'zlarining nomida orqaga tonirovka qilib qo'ygan. Salomlar mana sizlarga. Gentra so'ragan do'stlarimizga olib ketaverasiz. Ichki salon, patolog, stoykalarni ko'ringlar, tonirovka qilingan akalarim va bu tomonlarni ham holat. Nech pul deyapsiz buni aka? 9800. 9800 kam bor. Variant qachi berasizmi?
Bozor qancha qilyapti? Yani yok. Nömeli? 94'li. Hı hı. 641, 31.97. Vallahi ki bozor izi versin. Dostlar 15'den sonra gelirken bana Koraz'dan centre sonra gelirken boz orasılar. Paramız iş kılı bu. Aç gidelim ben de. Şey bu çi, ili ne çi? 15. Kraskas kanaka bunu? Kraskası, naşıdı da var. Aha, yürgeni çi yürgeni? Yürgeni 255. Yürgeni dostlar 255 mi? 2015. Motor hada oylar yaxşı mı? Yürüş duruşta kemçiliği yok mu? Yürüş duruşu güzel. Motor hada oylar hepsi yaxşı dostlarım. Değil mi? Ol müracaat klaslar. Arkadaşlar ki motorlarımızı, korunuşu, metan gazlar, getirebilir ki halatlar. Kaç diyor? Akın arkanı. 8800 dostlar kâmi bor. Variant gibi rastım. Bozor ne iş bulu kılıyor? Bozor. Bozor dostlar halı sağda okuyanı yani yok. Endi buladı. Ne veririz Aki? 91'li. 620. Aha. 14.34. 14.34. Bozor izbersin Aki. Sağ ol böyle. Aki satıldı mı? Satılmadı dostlar. Bozor çöte. Kaçsı ne? Ne çili onu? 15. Kraskasçı. Krasket toza 2015 oppoqdan dostlar centre körüler bana arça balon imperial diyenlerdi. Yürgeni çeke bunu. 163.000 yürgen dostlarım. Linonum. Ana sarga halat görmüşler. Pozitsiya 2. Qayerda maşinasi bu? Motor hada oylar yaxshi mi? Motor hada oylar yaxshi. Yürüştürsü kamchiligi yok. Kamchiligi yok dostlar. Metan gazları bor. Gidravlikka padranliklarni ham ko'ryapsiz holatini. Bemol ko'rasiz. Motorlarda rasxoti yo'q ekan deyapti. Yurishtirishda kamchiliklari yo'q. Tonirovkalar ham qilingan ekanlar. Va bu tomondan ham ekan deganlarga ko'rinishlari. Orqa tomon tushgan deganlarga orqa tomonining ham holatlari. Nech pul endi bu aka? Qancha? 9500 ozgina kam bor. Bozor nech pul qilyapti? Dostlar endi olib chiqdik, hali qilgani yo'q. Nomeringiz? 97 li. 272. 0988. Akalarim telefon qilamiz, bemalol olib ketaveramiz. Arzonroq qilib berasizlar, shep. Nima mashina aka? Qani? Qayerda? Hozir chiqaman aka unda. Hop, hop. Nechchi uningiz aka? Kraskasi qayerda? Bu tomonda dostlar karnızda bor ekan. Yurgani chi yurgani? 190 ming. O, dostlar ko'rayotgan bo'lsa, 190 ming yurgan. O'zining yurgani aka bu? 18 motor, gidravlikalari bor dostlar, akkumulyator. Ana sizlarga ko'ryapsizlar diskalari. Nima kami bor aka mashinani? Motor, hadavoy, korobka. Gazi bor-a? 100 tali gazi bor. Benzin yuryaptimi? Qayerda mashinasi bu? 6 keldik. Oho, uzoqdan kelibsiz-da. Nech pul bu aka? 8 kam bor deyapsiz aka buni. Noringa olib chiqdingizmi noringa? Olib chiqdi aka. Nech pul berdi yo'ldi? Yo'q endi bergan. 8 so'radi, 8 yarim deyapdim yo'ldi. Menga 8 deyapti aka. Bo'laveradi. Tushirib aytaveradi. Tushirib aytavering aka, odamlar pul tugadi o'zi. Nomerni ayting. 91 li aka. Aha. 498 3103. Bo'ldi, bozoringiz bersin. Dostlar, mana sizlarga 8800 deyotgan ekan, bu orani 8000 kamini ham qilib beraman ukam deyapti. Telefon qilasizlar, olib ketaverasizlar akalar. Biz davom etamiz. Salohiga chiqib olib ketaverasizlar. Jigarlar. Kobalt necha akalar yili? Kraskasi qayerda? Kriloda bor, kapotda petnosi bor. Kriloda bor, kapotda petnosi bor. 14, bu 4 mi aka shunda? 4. Avtomat. Yurgani chi? 161.000 yurgan dostlarim. Avtomashina ana sizlarga holat ko'rinishlari o'zlari nomida dostlar. Balonlarimizni ham ko'rib turibsizlar. Orqa tomoni chukam deganlarga orqa tomonlarini ham holatlari. Yurgan qancha dedingiz? 161.000. Motor hada bo'y yaxshi menga. Metanmi bu? Metan. Nech pul deysiz buni? 9000 ozgina kami bor. Variant kachi berasizmi?
İlacı barışı nakit bulge. Bazar neç bulge yaptı ki bunu? Soruş yaptı, hala sağda bugene yok. Olur albir, 8 atrafıda belsiz kere. Teparağıdan. Qayerda maşinasi bu? Shaharda maşinasi dostlar. Telefon qilinglar, nomeringiz. 33lik 868 10 10. Bo'ldi aka, mozoringiz bersin. Buchi bu amak sizdanmi? Yo'q, bu yerdan. Toshpey aka, kimdan bo'lasiz etdi? Necha yil? 11 aka. Lasetti so'raganlarga 11 ekan yili. Kraska qayerda? Top tozami? 187. Qayerda maşinasi bu aka? Ha? Paxta otdi Uyg'urdan ekan, 187 ming yurgan, kraska toza. 2011 necha karbutlari bor, tonirovkalar qilingan, salonlari mana sizlarga ko'rinishlari, holatlar. Bar, koja, chexol, potolok ko'rinishlar. Motorlari yaxshimi? Hadavoy korobkachi. Hamma yo'g'i yaxshi, metan gazi bor do'stlar. Balonlarımız arasında görünüşü. Orqa tomon cho'kam deganlarga mana orqa tomon zadni vit kamera do'stlar. Ko'rishlar mumkin holatlarini. Narxi qancha buning aka? 9000 kami bor. Bozor qildimi bozor? Nech pul qildi? Ha? 7500 qildi bozor, berilmabdi. Qancha qoldi endi unga? Oz qoldimi yo? Bormi hali? Jitcha borda jitcha. Jitcha. Nomeringiz? 90'lı 771 7058. Variant gibi bilasın? Yok variant. Hake üy aldım çünkü pul erişim diye. Kaçtan aldınız üy? Mahallemde. Ne için bilgi aldınız? 32 bin üy. Ne için sotu? 6 sotu. Kuruluşu bağım? Ha, tabii ya. Kuruk yer ne için bilgi açtı onlarda? Kuruk yer bilmiyim ben hake. 2 bin var mı? Sotu gibi mi? Hmm. Ya 2 bin gibi var mı? Var mı yendi mi? Her zaman hake nasıl verdi? Turp ay akşam yok la. Zor qipsa, mana deysiz, mashina topiladi, uy olish kerak, vatan bu vatan. Uy o'sadi, mashina narxi tushadi o'sa. Shuning uchun jicha pul topsizlar, bozorga qarab yugurmasdan mahallada uy pul yerlari qidirib o'ylar do'stlar. O'zingizga bo'lmasa nevaralaringizga qoladi. Boplayapsiz aka, nega to'g'ri qilasiz? Biz davom etamiz do'stlar. Paxta otda lekin quruq yer arzon aka, 2000 ga bormasa. Nech pul bu aka? 2000 bormasa. Nech pul? 7,5 ming to'lash bo'lsa. Bugun to'lasa yo, ha, bosh to'la 7,5 ming deyapsiz. Bankdagi puli necha oyga? Necha puldi? 2750. Standartmi shunda? Qaysi bank? Kapitalmi? Yo, Hamkor. Hamkor bank, do'stlar. Yili necha o'zi buni? 16. Kraskasichi? Ikkita detalda petno bor aka. Qaysi detalda? Trillo bilan eshikka mana shunday o'tganda, aka mana. Aka kraska bilan pednoda nima farq? Kraska foni detalda bo'ladi-da aka. Ha. Petno. Lekin petnoga ham kraska uriladimi shunda? Ha, uriladi aka. Bo'ldi, tushunarli. Yurgani qancha buni aka? 115600. Qayerda mashinasi bu? 2016. Bu Aziyami, Yevrami? Aziya ekan. Salonlari do'stlar, mana sizlarga ko'rinishlari. Sidenye koja, potolok, paysa 2. Afshipka koja chexol, mashina mana sizlarga bu tomonlarini ham ko'rinishlari. 16 akalarim. Tak, buni bosh to'lov 7000 dedingizmi aka? 7,5 ming kami bor-a? 7,5 ming kamini qilib beramiz do'stlar. Oylik to'lovi o'sha 2 million 700 mingdan bor ekan. Akaga telefon qilsalar, yana ham to'liq qilib ma'lumotini chotga qilib beradi. Hozir kelishib dokument qiladigan bo'lsak, qanaqa dokument berasiz? Davernis. Onlayn berasiz-da. Onlayn davernis yurib turasizlar. Atak video syomka, tilxat, pulxat hamma yo'q bo'laveradi. O'z nomingizdan bu? Bozor qildim buni. 7000 berishdi aka. 7000 berishdi. O'tgan bozor berilmadi. Qayerdagiz mashina? Marhamatdan bugun do'stlar bir 20 ta, 25 ta mashina oldim. Juda ko'p marhamatdan chiqib aka. Imini Spark ham variantga ko'rsatdim. Nasiya xullas ko'p bugungi videolar. Nomeringizni ayting aka. 97169 4363. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Do'stlar, telefon qilamiz, aloqaga chiqib olib ketamiz, murojaat qilaverasizlar. Hozir nomerga telefon qilar akalarim, bosaverasizlar. Oy-moy 4 million 283 mingdan sizlarga Gentra ko'rsatyapman, jigarlar. Bitta ko'rib bahosini berasizlar. Yili necha bo'y aka buni? 20. 20 kraska yurgani.
Kraskasçı. Bitta kriloda bir qarış petnosu var dostlar. Yürgenini 156 min dedi. Balonlarımız bana dostlar. Tenerofiga ruhsatı var mı? Ruhsatları var. Dostlar bana sarga avtomat, luk, puk, sijinya, bagrev. Ulası hemen yolu var maçtan. Bir bol müracaat klaslar cigarlarım. Bu tamamların ne mükemmel günlerine. Korunuşları, halatlar. Dolası teknik halatı yaxşı. Zor akalarım. Alif doluğunu ettim cigarlar. Neç buldu yaşa ki bunu? 5500 dolar dostlar. Kami bor. Bankdagi pulini o'zlar uzib olishgan. Qancha? 1 yil to'lon bo'lgan, 4 yil qolgan. 4 yilga do'stlar o'sha aytilgan summaga gaplashaveramiz, telefon qilaverasizlar aka. Bosaverasizlar. Nomeringizni aytdingizmi aka? 91-li. 91-li? 493-73-10. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Bunisi do'stlar 2019. Top toza. Yurganichi? 46000. 46000. Benzinda. Benzinda? Bu 1. Ha. Ana aka, motorlar. Bu naqdgami? Hozir bankga tushib yo'q. Ha, bankini ham mana do'stlar. Bosh to'lov 2600 plus bo'lsa, 4 yilga 5200 dan, 5 yilga olsangiz 4700 dan. 5000 puli borga 3 yilga 4 milliondan, akalar 4 yilga 3 million 436 dan. Hamkor bank bu. Qarang shu bankdan mashina olsa, qanaqa nomer taqiladi? Nomiga o'tsizlar. Ha, birinchi nomiga o'tib turib, keyin bank bo'ladi. Bankdagi pul ham o'ziniki, mashina ham o'ziniki bo'ladi. Faqat taqiq bo'ladi bunga. Xuddi shu mashinani xarid qilib Rossiyaga qatnasa bo'laveradimi? Bo'ladi. Bo'laveradi. O'zi ham chiqsa bo'laveradi, mashina ham chiqsa bo'laveradi. Faqat sota olmaydi xolos. Tushunarli, faqat do'stlar sota olmaydi. Bemol telefon qilasizlar, kapital haqida ko'p ma'lumot berganman, pashti bir xil ekan bu bilan. Masalan, 4 yilga olib turib, 1 yilda o'zib olsa, ash 1 yil foizini to'laydi. Shunaqa? Telefon qilasizlar, naqdga qancha bu aka? 11800 akalarim kami bor ekan. 45000 yurgan ekan. Ko'rasizlar, toza ukam deyapti. Endi yili yangi Gentralarga o'zi aslida ko'p to'xtalishim kerak emas aka. Sababi o'sha Gentra faqat narx qiziq sizlarga. Bo'laveradi aka, nomeringiz hozirga. Do'stlar, ikkita Gentra turibdi, olib ketaverasizlar. Mana xohlasizlar buni sinovlar tayyor turibdi. Xohlasizlar buni tayyor. Boy aka, bu qancha muddatda bitadi ishi? Bir kun. Bir kun. Bitta pasportmi? Ish haqi kerak emas. Bo'ldi. Bozoringiz bersin. Telefon qilasizlar do'stlarim, mana sizlarga Gentralar turibdi, xolosinglar. O'n nariyoda Nexia 1, Cruiser ham kelaverasizlar. Xullas bozor bozor bo'lib yotibdi. Xo'p do'stlar, davom etaman sizlarga. 11 Lacetti, Cobalt, hammasini aka-larim ko'rsataman. Nechchi buninglar aka? Kraskasi qanaqa? Top toza. Yurganichi yurgan. 390 000 yurgan. Do'stlar, 1.8 motor. Qayerda mashinasi bu? Ha? Yo, marhamatdan yomon ko'p chiqibsizlar-e. Mana do'stlar, bugun Damas ham ko'p chiqdi, Spark ham, Nexia ham, Gentra, Cobalt, Lacetti'lar ham yomon ko'p chiqibdi. Mana do'stlar, ko'rishlaringiz mumkin holatlari. Bemalol motor hadovi yaxshimi aka buni? Aha. Valla. Narxi nech pul deyapsiz? 8.5 kam bor. Variant kaç? Qo'limga pul bersa bo'lsa, 1000 dollar beraman, qarab turishaveradi akalar. Mana ku pul deb. Bank qilib demoqchiman. Bank endi bir 2000 3000 ga chiqsa kerak bu, ha? Bozor nech pul qilyapti aka buni? Oshna og'aynimi? Marhamatdami? Uyda ko'rsatmadingizmi qo'ni qo'shniga? Nomeringizni aytib qo'ying. 93-li. 96. Aha. 37-31. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Do'stlar, telefon qilamiz, aloqaga chiqib olib ketaveramiz. Bosaverasizlar mana tozasidan so'raganlarga o'zini egalaridan kelishadigan xonasi bo'ladi, polivom telefon qilgan. Bu sotilmadimi aka? Yo'q. Qaysini? Nechchi buninglar aka? 2000. Arzon berib yuboraman ukam deyapti. Bu 3 luklari bor. Avtomatmi aka bu ham? Avtomatni mexanika qilingan ekan, 2010 ekan. Do'stlarim, salonlar mana sizlarga ko'rinishi. Aka, kraska qanaqa buni? Ichlariga o'tmagan, to'tta detalida bor ekan. GCV svetda sizlarga Lacetti. Motorlari yaxshimi? Hadovlari ham yaxshimi? Yaxshi.
Ana dostlar. Metan gazları bor ekan. Neç pul deyapsa ekan bunu? 6700 dolar dostlarım kamını kılıp veremez. Variant kaç verasın mı? Fakat nakdga 6700 dolar dostlar kamı bor. Telefon kılıp aloqaga çıkıp olib ketarasizlar mana sizlarga. Lasetti. Yurgan qanchadiz bunu? 450 mi? 650 mi yurgan ekan. Nomeringiz aka? 95li. 045 3030. Vallaka bozoringiz versin. Dostlar telefon kılıp. Bu sonrasında.